Samarqandda ilk bor Butunjahon yoshlar festivali o'tkazilmoqda. Jarayonlardan jonli bog'lanish. Bugun giyohvandlikka qarshi kurashish kuni 2 tonnadan ortiq narkotik moddalar yoqib yuborildi. Toshkent viloyatidagi poligonda yoqilgan chiqindilardan zaharli tutun tarqalmoqda. Muammo hal etiladimi? Sirdaryoda samarasiz foydalanilgan va o'zboshimchalik bilan egallangan yerlar tadbirkorlarga qanday choralar ko'rildi? Qoraqalpog'istonda auksion orqali yer olganlar undan foydalanishda qanday muammolarga duch kelishmoqda? Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Dasturimizda kunning eng muhim voqealariga to'xtalamiz va kun munosabati bilan e'lon qilinishi kerak bo'lgan eng muhim xabar 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni va ushbu kun munosabati bilan hamma hamkasblarimizni tabriklaymiz. Kadrdayu kadr ortida mehnat qilayotgan va prezident farmoniga ko'ra ayni soha vakillari bugun rag'batlantirildi. Bizning kanalda o'zimizning gap loyihasini olib boruvchi ijodkor, juda ko'p yoshlarning ustozi va ayniqsa she'rlari orqali qalblarga kirib borgan Feruza Bonu Abdurahmonova shuhrat medaliga sazovor bo'ldi. Ijodiy jamoamiz nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz va kun davomida sodir bo'lgan eng muhim xabar va yangiliklar dayjestiga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Prezident qaroriga ko'ra har bir fuqaro uchun bir daraxt ko'rik tanlovi tashkil etiladi va uni respublikada ommalashtirish choralari ko'riladi. Shuningdek, qarorga ko'ra 2024-yil yakunigacha qishloq xo'jaligida iqlim o'zgarishlarini monitoring qilish, hisobotini yuritish va tasdiqlash global tizimi doirasida milliy platforma joriy qilinadi. O'zbekistonda joriy yilning o'tgan davrida qurilish ishlari hajmi 60 trillion so'mga yetdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 107% ko'p degani. Bundan tashqari, bugungi kunda 31 mingdan ortiq qurilish pudrat tashkilotlari ro'yxatida olingan bo'lib, ular tomonidan hududlarda zamonaviy bino inshootlar barpo etish borasida muayyan ishlar qilinmoqda. Toshkentda bir erkak gul do'koni sotuvchisiga zo'ravonlik qildi. Holat Shayxontohur tumanidagi gul do'konlaridan birida kuzatilgan. Janjal vaqtida erkak uni to'xtatmoqchi bo'lgan 2 yigitni do'pposlagan. Poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasining xabar berishicha, ushbu shaxs 40 yoshda bo'lib, muqaddam jinoyat kodeksining 165-moddasi bilan sudlangan. Ayni paytda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Oliy ta'lim muassasalariga hujjatlar qabuli jarayoni yakunlandi. Abituriyentlar soni so'nggi 6 yilda eng kam miqdorni tashkil etdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2024-2025 o'quv yili uchun 897279 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tgan. Shundan bu yilgi bitiruvchilar 410334 nafar, avvalgi yillar bitiruvchilari 483945 nafarni tashkil etgandi. Ijtimoiy tarmoqlarda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vaziri o'rinbosari Sarvar Buzrukxonov imzosi bilan oliy ta'lim muassasalari rektorlariga 2024-yilning 19-iyun kuni jo'natilgan xat tarqatildi. Unda talabalarga to'lanadigan mukofot va rag'bat mablag'laridan daromad solig'i olinishi kerakligi ko'rsatilgan. Lekin bir necha oy oldin Soliq qo'mitasi bu noto'g'ri ekanini bildirgandi. Soliq qo'mitasi boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Ismoilov talabalarga rag'batlantirish uchun to'langan pullar jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'iga tortilmasligini ma'lum qilgandi. Dasturimizni davom ettiramiz. 26-iyun xalqaro giyohvandlikka qarshi kurashish kuni. Shu munosabat bilan, demak, davlat xavfsizlik xizmati xodimlar tomonidan jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari xodimlari ko'z oldida 2 tonnadan ziyod giyohvandlik vositalari yo'q qilindi. Hozir shu haqida. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi 10 yil ichida giyohvand moddalarni iste'mol qiluvchilar soni 23% oshib, 240 million kishiga yetgan. Tashkil etilgan tadbirda ham giyohvandlikka qarshi kurashishda xalqaro hamkorlik muhim ekani ta'kidlandi. Mintaqamizda va dunyoda xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash maqsadida umumiy manfaatlarni ilgari surish uchun biz giyohvandlikka qarshi kurashish sohasida xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirish tarafdorimiz. Ishonchim komilki, bu boradagi birgalikdagi sa'y-harakatlar mustahkam tinchlik va do'stlik, farovonlik hamda totuvlikka erishishga ko'maklashadi. Tadbir doirasida Davlat xavfsizlik xizmati tashabbusi bilan 2 tonnadan ortiq giyohvandlik vositalari yo'q qilindi. Ushbu holatlarni oldini olish maqsadida respublikada giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy muomalasi bilan bog'liq kriminogen vaziyatni sog'lomlashtirish va bu borada qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha choralar ko'rilmoqda.
Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashda kinologiya xizmatining alohida o'rni bor. Bugungi kunda poytaxtimizda mintaqada yagona bo'lgan Jahon bojxona tashkilotini mintaqaviy maqomiga ega bo'lgan Milliy kinologiya markazi faoliyat yuritmoqda. Mana shu markazda nafaqat bojxona organlari uchun, balki respublikamizdagi boshqa huquq muhofaza qiluvchi idoralar uchun ham giyohvandlik vositalarini izlab topishga mo'ljallangan xizmat itlari yetishtiriladi va tayyorlanmoqda. Eslatib o'tamiz, 4-iyun kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida O'zbekiston tashabbusi bilan ilgari surilgan Markaziy Osiyo davlatlarining giyohvandlik bilan bog'liq muammolarini samarali hal qilish va bartaraf etishda yagona front bo'lib hamkorlik qilishga tayyorligi to'g'risidagi rezolyutsiyasini bir ovozdan qabul qilinganligi ham mamlakatimizda giyohvandlik va narkotik jinoyatlarga qarshi kurashish bo'yicha samarali ishlar olib borilayotganidan darak beradi. Mening yurtim telekanaliga yo'llangan navbatdagi murojaatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidagi bir nechta hudud aholisi, Yangiobod, Vatan, Iftixor, Shuralisoy, Tursunqulov qishloqlari aholisidan murojaat etib kelgan. Ular mana bir necha kundirki 37 gektar chiqindi tashlash poligonida yoqib yuborilgan chiqindilarning zaharli tutunidan aziyat chekishmoqda. Muxbirimiz Ruxsora G'ofurova ana shu uzoq manzilga bordi, vaziyatni o'rgandi. Men bilan suhbatlashayotgan onaxon 35 yoshida turmush o'rtog'idan beva qolgan, bir o'g'lini yolg'iz voyaga yetkazgan, ammo bundan 4 yil oldin yolg'iz farzandini ham yerga qo'ygan. Bugun kelini va 3 nabirasi bilan zaharlangan havodan nafas olishga majbur bo'lmoqdamiz, deydi onaxon. Uyimdan ketyapman. Bolamdan 3 ta nevara qolgan. Men nevaralarim uchun yashashim kerak. Ularni joylashim kerak. Qishloq aholisining aytishicha, bu holat birinchi marotaba emas. Har yili yozda chiqindilar yoqib yuboriladi yoki issiqdan o'zi yonib ketadi. Undan chiqadigan zaharli tutundan shu atrofdagi 5 ta mahalla aholisi aziyat chekmoqda. Mana shu kelinim astmatik bo'lib qolgan. Shunchalik qiynaladiki, astmatik bo'lib qolgan, allergetski. Nima qilishni bilmaymiz. Mana bugun kechasi soat 2 da ham tutun shunaqangi bo'ldi, chida bo'ladigan darajada man. Endi bilmayman, qishda tumanda bir-birimizni ko'ramiz, bu tutunda odam bir-birini ko'ra olmaydi. Abetdan keyin kech bo'lganda o'sha o'ylanamiz, bolani olib qayerga qochib ketsa ekan, qayerga borib o'tirib tursak ekan debda. Yoshim 72 ga kirdi. Bir inson kelgan ko'rmadim, men hokimman yoki men hokim yordamchisiman deganini ko'rmadim. Mana shu yerda yashaganimga 35 yil bo'lyapti. Tutunga ko'zim og'riyapti. Rasa yomon tutayapti. Uylarda chirab bo'lmaydi, o'tirib bo'lmaydi. Davlanam 180 ga yuzib ketdi. Anchadan beri 10 kundan oshdi-yu. Ko'rsangiz, odam bir-birini ko'ra olmaydi. Ishni dimlab qo'yaman, varvarni qo'yib qo'yaman, ko'zim og'riydi, battar achyapti. Chiqindi poligonida har kuni ko'rib turganingizdek chiqindilar mana shu tarzda yoqib yuborilar ekan. Bu yerda nafas olish juda ham qiyin. Bu yerda yashashi hech iloji yo'q. Majburmiz uy sotib, bu yerdan ko'chib ketishga. Boshqa ilojimiz yo'q. Nima qilishni ham bilmayapmiz. Bolalarimiz azobda, o'zimiz azobda. Toza havoda yashashga bizning ham haqqimiz bor-ku. Bolalarimiz, nevaralarimiz yig'layapti. 2 qat qizim bor uyda. Dam ola olmaydi, kechasi bilan o'tirib chiqyapti. Kasal, bolam nafas qisyapti. Ana kichkina bitta qizim allergiyasi, nevaram istimalayapti kechasi bilan. Bu masalada tuman hokimligi va ekologiya bo'limi mas'ulidan izoh so'radik. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 91-moddaning 1-qismida o'sha chiqindi poligonlarida chiqindilarni to'g'ri joylashtirilmaganligi va zararsizlantirish choralari qo'llanilmaganligi yuzasidan ma'muriy chora qo'llanilgan. Bu yerda bog' ham yonib ketganda odamlarga qarashli bo'lgan. Bu holat bo'yicha joyiga chiqib o'rganiladi, tabiatga yetkazilgan zarar hisoblanadi. Nega shu paytgacha ko'rilmagan? Endi bu narsadan hozir siz aytayotganingizda ana qilyapman. Rahbarlarga nisbatan shu qani chiqindilarni yonishi, toza havo buzilganligi to'g'risida ogohlantirish berilgan, shtraflar solingan, jarimalar solingan. Hokimiyat tomonidan to'xtatilgan joy yo'q, har doim shu qonun doirasidan qonunga chiqmagan holda harakatlar olib borilyapti. Shu vaqtgacha chiqindi poligoni xususiy tadbirkorga, ya'ni Zangiota obodon maslahati cheklangan jamiyatiga qarashli bo'lgan. Uning direktori bu masalada biz bilan uchrasha olmasligini, savollarimiz bo'lsa, telefonda javob berishini aytdi. Aytdim-ku, 2 kun emas, bugun ertaga kechgacha bu bartaraf qilinadi. A 20 kundan beri bartaraf bo'lmagan narsa qanday borki, yarim kunda bor. Ha, o'zi. 85% ko'ngli bo'lindi. 85%, balki 90% qoldi. Ertaga xudo xolasa kechgacha uni bartaraf qilamiz, yo'q, borlayapti, texnikasini yotishtirgan narsa. Dard ustiga chiqqon deganlaridek, bu mahallada ichimlik suvi ham yo'q ekan. Suv bir necha chaqirim joydan sotib olib kelinar ekan. Tuman suv oqova bo'limi mas'uli esa bu muammo 2025-yilda hal bo'lishini aytdi.
Osiyo taraqqiyot banki bilan hamkorlikda ichimlik suv quvuri yotqizilmoqda. Taraqqiyot banki qancha mablag' ajratgan? 124 million dollar atrofida. Bularni hozir qurilishi tugallanish muddati 2025 yil sentyabr-oktyabr oylariga mo'ljallangan. Ruxsor G'afur va Sirojiddin Xushimjonov Markaziy studiya uchun. Dasturimizni davom ettiramiz. Ekologik muammolar aholining sog'lig'iga jiddiy ta'sir etayotgani har kuni bot-bot takrorlanayotgan payt bu harakatlarni oqlab bo'ladimi? Aslo yo'q. Navbatdagi irsiy deb nomlanadigan kasallik turi borki, 50 yoshdan so'ng kuzatilardi. Hozir kundan-kun yosharib boryapti. Miopatiya, Duchen kasalligi va bu bolalar o'smirlar orasida ko'payyapti. Mushaklar zaifligi bilan kechyapti. Odatda yelka va oyoq son qismlariga ta'sir ko'rsatib, ba'zan suyaklar deformatsiyasiga olib kelyapti. Hatto tanadagi suyaklar deformatsiyasi ham o'zgarib, bemor umuman bukchayib qolishi mumkin. Navbatdagi lavhada farzandlari ushbu kasallik bilan yillar davomida kurashib kelayotgan hamyurtimiz haqida so'z boradi. Diqqat bilan tomosha qiling, sizga manfaatli bo'ladi. Oddiy uyda bolamizda issiq chiqsa qanchalik jonimiz achiydi. Endi tasavvur qilinglar. 7 yoshgacha yurib turgan bolalarim 7 yoshdan keyin oyoqsiz bo'lib qolyapti. Menga juda ham og'ir bu narsani ko'rish. Oddiy kundalik ichib yuradigan dorilari ham kami 500-600 ming. Jamshida opaning bir emas 3 nafar farzandi miopatiya Duchen kasalligi bilan og'riydi va ularni yil mobaynida muntazam tarzda davolatib turish kerak. Aks holda bolalarning holati yanada yomonlashadi. Kattam 5 yoshligidan boshlab mana shu kasallik bilan kurashib kelamiz. Mana shu bolalar shu turishga o'tirgan holatida ichidan yemirilib to'kilishadi bular. Ma'lumotlarga ko'ra, bu kasallik bilan ayollar hech qachon og'rimaydi. Ular faqatgina tashuvchi bo'lishlari mumkin. Ya'ni ayolning qarindoshlari orasida miopatiya Duchen kasalligiga chalingan lar bo'lsa, katta ehtimol bilan uning farzandlari ham ushbu kasallik bilan tug'iladi. Ya'ni miopatiya Duchen bu irsiy xastalikdir. Oxirgi yillarda bu kasalliklarni uchrash darajasi ko'payib boryapti. Uning formalari hali ko'p. Ularning ichida rivojlanib boruvchi mushak distrofiyasining Duchen formasi og'riq forma hisoblanadi, chunki erta bolalik davridan boshlanadi. Asosiy eng birinchi shikoyat yurganda yiqilib tushadi hamda yurishining formasi, ko'rinishi g'ossiman yurishi deymiz, lapanglab yurishi boshlab qoladi. Bundan tashqari bola o'tirib turishda ham qiynaladi. Boldir mushaklari shishib ketadi. Yurgan payti tez charchaydi va yaqinlaridan uni ko'tarib olishlarini iltimos qiladi. Ko'pchilik ota-onalar bunga oddiy hol sifatida be'tibor qarashlari oqibatida boladagi miopatiya anchayin rivojlanib ketadi. Undan keyin kontrakturalar boshlanadi, paylarning qotishi kuzatiladi, ko'krak qafasi deformatsiyaga uchraydi, umurtqa pog'ona qishagandan keyin yurak, o'pka o'z joyidan majburiy surilishi boshlanadi va undan keyin nafas olishda muammolar bilan birga namoyon bo'ladi. O'zbekiston hududida bu kasallik 1900-yillarda ilk bor qayd etilgan. Bugungi kunda esa miopatiya Duchen kasalligi bilan og'rigan 400 dan ortiq bolalar doimiy ro'yxatda turadi. Xo'sh, kasallikning davo choralari qanday? Hozirgi kunda davo chorasi, ya'ni patogenik davo chorasi mavjud, bor, lekin bu davo chorasi ham kasallikni bizga hayot sifatini yaxshilab beradi. Hozirgi kunda O'zbekistonda patogenik terapiyasi yo'q, lekin qo'shni davlatlarimiz, misol uchun Qozog'istonda bor bu narsa patogenik terapiyasi, Rossiya va Yevropa davlatlarida albatta patogenik terapiyasini amalga oshirishadi. Patogenik terapiya bemor DNK hujayralarini tekshirishga va unda miopatiyaning qaysi turi mavjudligini aniqlashga yordam beradi. Shundan so'nggina aniq muolaja ishlarini boshlash mumkin. Ungacha esa bemorga miopatiyadan davolovchi istalgan dorilarni berib bo'lmaydi. Negaki, bu kasallikning bir turini davolaydigan muolaja boshqa bir turi bilan og'rigan bemorda aks ta'sir ko'rsatish ehtimoli katta. Shu sababli ham patogenik terapiya O'zbekistonda ham tezroq yo'lga qo'yilishi lozim. Murod Berdiyev, Abdujalil Abdusamadov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya uchun. Mamlakatimiz ilk bor dunyo yoshlarini birlashtirgan Butunjahon yoshlar festivaliga mezbonlik qilmoqda. Samarqand shahrida start olishi arafasida turgan anjumanda jahonning 150 ga yaqin mamlakatlardan yoshlar kelishgan. Ayni paytda jarayonlarni kuzatayotgan muxbirimiz Muxlisa to'g'ridan to'g'ri efir orqali ba'zi ma'lumotlarni taqdim etadi. Ana shu manzil kayfiyatidan bahramand bo'lamiz. Assalomu alaykum, Muxlisa efirdasiz.
Assalomu alaykum markaziy studiya. Ayni paytda biz Samarqanddagi turizm markazidamiz. Butunjahon yoshlar festivalining yaqin daqiqalarda rasmiy ochilish marosimi o'tkaziladi. Hozirda esa tayyorgarlik jarayonlari ketmoqda. Festivalda 100 ga yaqin mamlakatdan 1000 ga yaqin yoshlar ishtirok etish uchun yig'ilgan va e'tiborlisi ularning har biri o'z ovoziga ega, turli soha va tarmoqlarda yutuqlarga erishgan yoshlar. Mening yonimda esa tadbir tashkilotchisi, Yoshlar ishlari agentligi bo'lim boshlig'i Akmal aka Alimov ham borlar. Assalomu alaykum Akmal aka. Sizni ko'p savollar bilan qiynab qo'ymaymiz. Festival doirasida yoshlar qanday loyihalardan bahramand bo'lishadi? Qanday yangiliklar kutyapti? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Mazkur oy yoshlarimiz uchun juda ham sarguzashtlarga boy bo'ldi. Sababi hozir o'zingiz aytganingizdek, mamlakatimizda 5 ta hududida butun jahon yoshlar forumi o'tkazilib, forum doirasida 16 ta loyihalar o'tkazilyapti. Aynan Samarqand viloyati kesimida aytiladigan bo'lsa, mazkur loyihalarning 4 tasi Samarqand viloyatida o'tkazilyapti. Demak, bugun mana rasman ochilish marosimi bo'lgan bo'lsa, ertadan asosiy har bir loyihalarga start beriladi. Bu Islom hamkorlik tashkiloti yoshlar forumi, global ta'lim yoshlar forumi, qo'shilmaslik harakati sammiti va yosh diplomatlar forumlari o'tkazilib, mazkur demak loyihalar doirasida ana shu sohadagi mamlakatlardan kelgan iqtidorli yoshlar, faol yoshlar ishtirok etadi va shu soha bo'yicha joylarda amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan o'zaro tajriba almashish imkoniyati paydo bo'ladi. Biz o'ylaymizki, mana shunaqa forumlarni, sammitlarni foydasi albatta bizning yoshlarimizni bu keyingi faoliyatlarda juda ham asqotadi degan umiddamiz. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Biz dasturlarimiz davomida festival tafsilotlarini batafsil ma'lumot berib boramiz. Rahmat studiya. Bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Dasturimizni davom ettiramiz. Yoshlar oyligi doirasida tashkil etilayotgan yana bir tadbir haqida ma'lumot berishim kerak. Ushbu uchrashuvda qatnashish mutlaqo bepul. 28-iyun kuni soat 12:00 da Yoshlar ijod saroyida Mening yurtim telekanali ijodkorlari bilan ijodiy uchrashuv bo'lib o'tadi. U yerda hamkasblarimiz sizlarni qiziqtirgan savollaringizga javob berishadi. Manzilda albatta kutamiz. Endi e'tiboringizni bir necha yillardan buyon jigar xastaligi bilan kurashib kelayotgan oila boquvchisiga qaratmoqchimiz. U jigar ko'chirib o'tkazish amaliyotiga muhtoj va buning uchun mablag' kerak. Saxovatlilar, imkoningiz bo'lsa yordam bering. Sohibjon aka 9 yoshda sariq kasalligi bilan kasallanib, 6 oy davomida shifoxonada davolangan. Oradan vaqt o'tkazish xastaligi yana qaytalangan va bemor muolajalarni takror davom ettirgan. Shifokorlar xulosasiga ko'ra, oila boquvchisiga virusli gepatit tashxisi qo'yilgan. Keyinchalik dard jiddiylashib, jigar sirrozi darajasiga yetib kelgan. 1-2 oy ichida qorin ishib, ranglari qorayib, ahvol og'irlashib qoldi. Tekshirtirsam jigar sirrozi deb tashxis qo'yishdi doktorlarimiz. Oshqozon, o'tpay, qoratalog, ichki apparatlarda muammolar ko'p deyishdi. 2 oydan beri davolatib, bormidimda sotib davolatdim. Oila boquvchisining 3 nafar farzandi bor. Sohibjon aka ular uchun ham tezroq dardidan xalos bo'lishni istaydi. Shuning uchun ham jarrohlik amaliyotiga kerak bo'lgan mablag'ni yig'ishda saxovatpesha insonlardan yordam so'rab murojaat yo'llagan. Endi hozir dori-darmonlariga mahalla ko'y yordam berishyapti, qarindosh urug'lar. Chunki hamma narsani sotib, zarflab bo'ldim. Endi bundan buyog'iga operatsiyaga saxovatpesha insonlardan yordam kutaman. Yordam berishlaringizni so'rayman. Yoshlar daftari tizimi joriy etilgandan so'ng unga kiritilgan yoshlarga auksion orqali yer olishda ko'maklashilyapti. Hamma undan birday foydalana olyaptimi degan savolga navbatdagi reportajda javob qaytaramiz. Nukus tumani Nukus shahridan unchalik ham olisda emas. Ham tuman, ham poytaxt bozorini qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash uchun ham tumanda dehqonchilik rivojlangan. Yoshlarga ajratilgan yer esa bu borada ularga kattagina yordam bo'ldi. Aslidan berayotgan yer olib kerak bo'lsa, xudo qasamni qovun ko'rib turibsiz ya. Normal yo'qotdi. Oldin 3 yildan beri Permidan yer olib yegetnik arendaga. Yil misol yoshlarga berayotgan yerlardan olib paylanib, shunday yaxshi qovunlar yetishyapti endi. Albatta, har bitta ishning qiyinchiligi bor. Xuddi shu kabi qovun ekishning ham. Hamma dehqonchilikning qiyinchiligi bo'ladi. Ansatlik bilan hech qanday o'nim bermaydi hech qaysida. Shu o'rinda qovun palaklari orasidagi yerlarning notekis ekanligi ham e'tiborimizni tortdi. Xo'sh, bu yosh dehqonlarning e'tiborsizligidanmi yoki buning ham qandaydir sababi bormi? Siz qovunning orqalarini pulqpen surgizib, otaqlarga ne qilib qo'yibsiz? Xudo qolsa, endi qarqtartib tayyorlab, qarqtartib sug'oramiz endi xudo qolsa.
Екінен су ашамыз. Су жағыз болады, епіліп, тұр. Кеген суымен пайдаланып қаламыз, суғарбай, насызбен болса да суғарамыз. Биттегіна махаллада ер алген яшлар сонының көплеге хам құдудта құшта қожалегінің асоси тармуқ екәлігіні испотап тұрпты. Біздің ақтарек мәкен порлар жиының жасларына су жылы әзірде 50 жас жер алды. Сонан 45 гектар жер алынған болса, мысал үшін, соның 20 гектарына әзір уақытта дәнлі егінлер егілді. Мәш, жүрі егілдері қалған 25 гектарына палыз өнімдері егілді. Еш дехқонлардың мехнатлары, пешона терлері самарасыны көрішке хам өз қолды. Әгер астойдыл мехнат қылынса, бәреке хам, хосылы хам үшінге ерішіп болшы шұқасыз. Айдын Алланбергенова, Али Худайбердиев, Қарақалпақстаннан. Дастурымызды давам еттірамыз. Навай вилайты хакимлиги басшылығыдағы делегация яқында Қытай Халық Республикасында сафар билан болып қайтты ва у ерде қатар келешуларге ерешілді дейапты мұхбірымыз. Navoiy viloyati hokimining Xitoy Xalq Respublikasiga xizmat safarining asosiy maqsad va yo'nalishlaridan biri yo'l qurilishi, xitoylik investorlarni viloyatda pulli yo'llar tashkil etilishiga jalb qilish masalasi edi. Va viloyat rahbari Xitoyning Ganzo provinsiyasi qurilish investitsion korporatsiyasi bilan ikki hudud o'rtasidagi hamkorlik memorandumida aynan shu masalada kelishuvga erishdi. Kompaniyamiz yo'llar ta'mirida foydalaniluvchi mahsulotlarni ishlab chiqarish ularni sotish va xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadi. Mana bugun biz Navoiy viloyati delegatsiyasi bilan uchrashuvlarda qatnashdik. Biz O'zbekistonni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bugungi uchrashuvdan esa juda ham bahra oldik. O'zbekiston, xususan Navoiy haqida keng ma'lumotlarga ega bo'ldik. Kelgusida istiqbolli hamkorlik qilishdan umidimiz katta. Har bir qulaylik uchun to'lov amaliyoti mavjud bo'lgani kabi bu qulaylik uchun ham ma'lum chiqim qilishga to'g'ri keladi. Bu yo'llar hududning hozirgi infratuzilmasiga hech bir zarar yetkazmagan holda yangidan tashkil etiladi. Loyiha Zarafshon va Navoiy shaharlarini, shuningdek Qozog'iston Respublikasini Navoiy viloyati bilan bog'lovchi yo'llardan boshlanishi maqsad qilingan. Asosiy tadbirkorlik faoliyatim bu ko'chmas mulk va tadbirkorlikni yaratish. Men bugun Navoiy viloyati hokimi yetakchiligidagi delegatsiya bilan Xitoyda o'tgan tadbirda ishtirok etdim. Tadbirda ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'ldim va buning natijasida O'zbekistonga qiziqishim juda ham ortdi va kelajakdagi istiqbolli hamkorlikka intilib qolaman. Ushbu loyihalar natijasida hududda investitsion muhit shakllanib, iqtisodiyotimiz o'sishiga yana bir qadam bo'ladi. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Ko'rishguncha omon bo'ling, qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Xayr, rahmat, sog'.